Samarqand davlat universitetining kuni 21 sentyabr birinchi marotaba bayram sifatida nishonlanyapti. Bu 21 sentyabr Samarqanddagi Mirzo Ulug'bek madrasasi tashkil topgan kun hisoblanadi. Biz albatta uning vorisi sifatida Samarqand davlat universitetini bayram kuni sifatida nishonlaymiz. Bu albatta o'sha bizga 600 yil oldin ham Samarqanddagi oliy o'quvlari borligidan dalolat beradi. Samarqand davlat universiteti biz bilamizki ilmiy tadqiqotlari bilan o'quv jarayonidagi faoliyati bilan respublikaning ma'naviyat ma'rifat sifatidagi targ'ibotchisi bilan bu albatta flagman universitetlardan biriga aylanmoqda va dunyodagi o'sha nomdor universitet qatorida turishga arziydi. Men bu universitetda ishlayotganimizdan faxrlanaman.